Jo, oxir ukam. Labay. Bo'ldi, bugunga yetadi, kech Shuni bo'ldi. tugatib qo'ysam bo'lardi-da. Bo'ldi, ertaga qilarsan. Mana bu Iya. ishlagan haqqing. Rahmat. Bo'pti, mayli. Sog' Rahmat. bo'lgin. Bo'pti, xo'p. Xo'p, bola. Zo'r bo'ldi. Ye, boyu. Ey, meni pulim senda nima qilyapti, a? Bu mani pullarim bu. Tushunmadim. Mani ishlab topgan pullarim bu. Uruni. Tep. Qara. Qaragan bo'ldi. Nima bo'lsa ollar. Ol. Pulini ol. Ol. Nima qilyapsanlar? Ha, yaramaslar. Ukam, o'zingdamisan? Ha? Tur, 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 tur. O'zingdamisan, ha? Yaxshimisan? Tura qol. Yaxshimisan? Orzu dilda yuribdi. Garchi hozir yetmasmiz, Xudo ko'rib turibdi. Shunday o'tib ketmasmiz. Yuzingizni burvarmang, boyvachchalik qilvormang, holimizdan kulvormang. Shunday o'tib ketmasmiz. Biz piyoda, siz otda, biz g'amda, siz rohatda. Nelar bo'lmas hayotda, shunday o'tib ketmasmiz. Axir gap otgan akam, kibrdan totgan akam, qo'lini tortgan akam, shunday o'tib ketmasmiz. Axir gap otgan akam, kibrdan totgan akam, qo'lini tortgan akam, shunday o'tib ketmasmiz. Xudo bersa hech gapmas, bir kunda yo bir nafas, g'iybatimni qiling bas, shunday o'tib ketmasmiz. Tunda bedor ko'zlarim, birov ilmas o'zlarim, do'stligi yo'q do'stlarim, shunday o'tib ketmasmiz. Dunyodan qaytganim bor, nafsimni yutganim bor, Allohga aytganim bor, shunday o'tib ketmasmiz. Axir gap otgan akam, kibrdan totgan akam, qo'lini tortgan akam, shunday o'tib ketmasmiz. Axir gap otgan akam, kibrdan totgan akam, qo'lini tortgan akam, shunday o'tib ketmasmiz. Do'st osmonda yurasiz, Anvardan yuz burasiz, omon bo'lsa ko'rasiz, shunday o'tib ketmasmiz. Shunday o'tib ketmasmiz.